Rossiyada o'zbekistonlik ayol 8 yilga qamaldi. Rossiyaning Saratov viloyatida o'zbekistonlik ayol yirik miqdordagi giyohvand moddalarni sotganligi uchun 8 yilga koloniyaga jo'natildi. Bu haqida Chetvorstaya Vlast xabar beradi. O'zbekiston fuqarosi noma'lum shaxs bilan til biriktirib, uning ko'rsatmasi asosida Moskva viloyatidan Yoxvan moddalarning ulgurchi partiyasini og'irligi 215 gram bo'lgan geroin olgan. Shundan keyin u moddalarni qismlarga bo'lib, Basharov shahrining Sofinskaya ko'chasining turli joylarga joylashtirgan. Politsiya mazkur jarayon paytida ayolning jinoiy faoliyatini aniqlagan. O'zbekiston fuqarosi ko'zdan kechirish chog'ida giyohvand moddasining qolgan qismi 204.6 grami topilgan. Mahsulotni sotishdan tushgan pulni ayol boshqalarning bank kartalari yordamida yechib olgan. Shu tariqa u 200 ming rublni qonuniylashtirgan. Ayol giyohvand moddalarini noqonuniy sotish va jinoiy yo'l bilan olgan daromadlarni legallashtirishga urinishda aybdor deb topilgan. Unga umumiy tartibda axloq tuzatish koloniyasida 8 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Xonasiga tashlab ketilgan 5000 dollarni olmagan mansabdor rag'batlantirildi. Toshkent viloyatida maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi, inson resurslarini boshqarish va rivojlantirish bo'limi boshlig'ining xizmat xonasiga 5000 AQSh dollari tashlab ketildi. Bu haqida maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi matbuot xizmati xabar beradi. Qayd etilishicha, joriy yilning 16 avgust kuni viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi inson resurslarini boshqarish va rivojlantirish bo'limi boshlig'ining xizmat xonasiga noma'lum shaxs tomonidan fayl papka qoldirib ketilgan. Xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda uning ichida 5000 AQSh dollar miqdordagi pul mablag'i borligi aniqlangan. Ushbu holat bo'yicha zudlik bilan viloyat boshqarma boshlig'i va boshqa mas'ul xodimlar guvohligida dalolatnoma rasmiylashtirilgan hamda xizmat tekshiruvi o'tkazish bo'yicha zarur ishlar amalga oshirilgan. Shu kabi xabarlar bilan bizni kuzatishda davom eting.